Salam dostlar, Kabira Academy kanalına hoş gelipsiz. Sizler bilen True False Not Given savollariga oid topshiriqlarni bajarishni davom ettiramiz. Birinchi savolni yaxshilab o'qib, kalit so'zlarni belgilab olamiz. The rare element iridium was presented both on Earth and in meteorites. Judayam noyob bo'lgan element, ya'ni iridium elementi ham yerda, ham meteoritlarda mavjud bo'lgan. Demak, bizda kalit so'z iridium, earth and meteorites. Aynan mana shu so'zlarni topib olgunimizcha matnni tezlik bilan o'qib chiqamiz. Earth sözü, meteorit sözü parafraza qilib berilgan ham bo'lishi mumkin, lekin iridium sözü bu moddaning nomi bo'lganligi uchun ham parafraza qilib berilmaydi. Aynan mana shu so'zni topib olishga harakat qilamiz. Terminated dinosaur era. Matnni tezlik bilan o'qiymiz va iridium so'zini topib olishga harakat qilamiz. Birinchi paragrafda ham, ikkinchi paragrafda ham iridium moddasining nomi keltirilmagan ekan, o'qishda davom etamiz. Va mana bu yerda rare element iridium, ya'ni noyob bo'lgan iridium so'zi kelmoqda. Mana shu yerdan boshlab diqqat bilan o'qiymiz, chunki kalit so'zlar savoldagi kalit so'zlarga mos so'zlarni matndan topib oldik. Demak, mana shu yerdan boshlab diqqat bilan o'qishimiz kerak bo'ladi. In the layer of rock corresponding to the extinction, the scientists found elevated amounts of the rare element iridium, a precious metal belonging to the platinum group of elements. Iridium is more abundant in meteorites than in rocks. Ya'ni bu yerda aytilishicha olimlar juda ham noyob bo'lgan iridium moddasini topishgan va bu qimmatbaho metal platinum guruhiga mansub hisoblanadi va bu modda toshlardan ko'ra meteoritlarda ko'proq topiladi deyilmoqda. Demak, mana bu yerda meteorit so'zi kelyapti. Rock so'zi ham toshlar, ya'ni bu yerda yer ma'nosida kelgan. Mana shundan ham bilib olsak bo'ladi. Demak, bu modda yerda ham, meteoritlarda ham bo'lgan. Keyingi gaplarni ham o'qib ko'ramiz. On Earth, a similar spike of iridium in 65 million year old rocks gave rise in the 1970s to the theory that a meteor caused the demise of the dinosaurs. Ya'ni yerda ham deyilmoqda, yerda xuddi shuncha miqdordagi iridium 65 million yillar ilgari topilganligi ma'lum bir nazariyani qo'llab-quvvatlagan ekan, ya'ni bu yerda yerda ham mavjud bo'lganligi, ancha yillar ilgari topilganligi, mavjud bo'lganligi aytilyapti. Demak, javobimiz true bo'ladi. The meteor impact theory had been suspected before the discovery of the impact site and other supporting evidence. Ya'ni meteor impact theory, ya'ni mana shu nazariyaga shubha bilan qarashgan boshqa uni qo'llab-quvvatlovchi dalillar topilishidan oldin mana shu nazariyaga shubha bilan qarashgan ekan. Demak, the meteor impact theory'ni topib olamiz, chunki bular kalit so'z, suspected so'zi ham kalit so'z va evidence so'zi ham kalit so'zlar hisoblanadi. Mana shu so'zlarni matndan topib olamiz.
Mana bu yerda to'xtagan edik. True false not given savollarining javobi ketma-ket chiqqanligi uchun ham aynan mana shu yerdan boshlab o'qishni davom ettiramiz. That theory, ya'ni bu yerda mana shu nazariya haqida gap ketmoqda. That theory remained controversial for years until it was corroborated by other evidence and the impact site was found off the Yucatan Peninsula. Ya'ni mana shu nazariya ziddiyatli bo'lib qolaverdi ancha yillar mobaynida toki uni qo'llab-quvvatlovchi boshqa dalil va mana shu Yucatan yarim orolidagi joy topilmagungacha bu narsa ziddiyatli bo'lib, qarama-qarshi fikrli bahslarga sabab bo'luvchi nazariya sifatida qolaverdi, deyilyapti. Demak, mana shu evidence, dalil va mana bu joydagi dalillar topilmagungacha bu nazariya ziddiyatlarga sabab bo'lgan ekan. Ya'ni demak, javobimiz true bo'ladi, chunki bu yerda ham xuddi mana shu ma'nodagi so'zlar berilgan. 3-chi savolga o'tamiz. Footprints are of little value in providing information in comparison to fossil bones because individual species cannot be identified with footprints. Mana shu footprintlar juda ham ahamiyatga ega emas, katta ahamiyatga ega emas, ya'ni ozginagina ahamiyatga ega xolos. Fossil bones, ya'ni qoldiq suyaklarga nisbatan, chunki individual turdagi hayvonlar mana shu footprintlar bilan, oyoq izlari bilan aniqlanib bo'lmaydi, deyilyapti. Demak, mana shu oyoq izlarining ahamiyati qanday bo'lganligini matndan topib olamiz. Kalit so'zlar footprints, little value. Mana shu so'zlarni matndan topib olishimiz kerak bo'ladi. Mana bu yerda to'xtagan edik. Shu yerdan boshlab tezlik bilan o'qiymiz, toki kalit so'zlarni topib olgunimizgacha. Demak, mana bu yerda footprints, ya'ni oyoq izlari haqidagi gap boshlanyapti. Mana shu yerdan boshlab diqqat bilan o'qishimiz kerak bo'ladi. Although individual species cannot usually be identified solely from their footprints, the track of a house cat, for example, resembles those of a baby tiger. Footprints are much more plentiful than fossil bones and can provide a more complete picture of the types of animals walking around. Demak, mana shu yerdan javob chiqadi. Bu yerda aytilishicha, garchi individual hayvonlar faqatgina o'zlarini oyoq izlari bilan aniqlab bo'lmasa-da, ya'ni hayvonlarni shunchaki ularni oyoq izlariga qarab turib aniqlay olmaymiz. Masalan, uy mushugini oyoq izlari, masalan, tiger yo'lbarsni bolasini oyoq izlariga o'xshab ketadi. Lekin mana shu oyoq izlari qoldiq suyaklardan ko'ra anchagina ko'proq va ular mana shu yerda yurgan hayvonlar haqida anchagina to'liq bo'lgan ma'lumotni ta'minlay oladi, ma'lumotni beray oladi, deyilyapti. Demak, little value, ya'ni juda ham kam ahamiyat emas, anchagina ahamiyat kasb etadi. Ana shu davrdagi holat haqida, ana shu davrda yurgan hayvonlar haqida provide a more complete picture, anchagina to'liq ma'lumot beradi, deyilyapti. Demak, javobimiz false bo'ladi. Javobimiz false. 4-chi savolga o'tamiz. According to scientists, the transition to a dinosaur-dominated era took place very quickly by geological time scales.
Olimlarning fikriga ko'ra, dinozavrlar hukmronlik qilgan davrga o'tish juda ham tezlik bilan sodir bo'lgan. Demak, transition, ya'ni o'tish so'zi bizda kalit so'z, quickly, tezlik bilan sodir bo'lgan so'zi bizda kalit so'z hisoblanadi. Aynan mana shu so'zlarni topib olishimiz kerak bo'ladi. Mana bu yerda to'xtagan edik. Shu yerdan boshlab diqqat bilan o'qiymiz. Mana bu yerda quickly so'zi kelgan ekan. Because the sediments piles up quickly in lake basins. Lekin bu yerda dinozavrlar hukmronlik qilgan davrga o'tish haqidagi fikr kelmayapti. Bu javobni ola olmaymiz. Bu yerni diqqat bilan o'qimaymiz. Chunki dinozavrlar hukmronlik qilgan davr haqida bu yerda ma'lumot yo'q ekan. Bundan tashqari ko'pincha so'zlar sinonimi beriladi. Masalan, quickly ni o'rniga rapidly, ya'ni biron bir sinonimi beriladi. Bu esa chalg'itish uchun berilgan bo'ladi. Ya'ni savollardagi aynan so'zlarni matndan topsak, ba'zida ular chalg'itish uchun berilgan bo'lishi mumkin. Mana bu yerdan boshlab diqqat bilan o'qiymiz. World reported that the types of carbon in rock changed abruptly at this time, indicating a sudden dying of plants over less 50,000 years. The footprint research reinforced the hypothesis that the extinction was sudden. Ya'ni bu yerda aytilishicha o'zgarishlar, ya'ni karbon toshlardagi karbon turlari shundan ma'lumot beradiki, bu davrda o'simliklar juda ham tezlik bilan, sudden degani to'satdan tezlik bilan yo'q bo'lgan va mana shu o'simliklarni yo'q bo'lib ketishi to'satdan sodir bo'lgan. Sudden so'zi to'satdan ma'nosini bildiradi. Bu yerda bundan tashqari abruptly so'zi ham kelmoqda. Abruptly so'zi ham tezlik bilan, keskin ma'nosini bildiradi. Bu yerda o'simliklarni yo'q bo'lib ketganligi va mana shu yangi davrga kirish juda ham tezlik bilan sodir bo'lganligi ta'kidlanyapti. Shuning uchun ham bu savolga javobimiz true bo'ladi. 5-savolga o'tamiz. The creatures that disappeared in the extinction were dominantly the 15-foot long rausi chins and large crocodiles. Ba'zi bir ilmiy atamalarni talaffuzi nisbatan qiyin. Agar noto'g'ri talaffuz qilgan bo'lsam, uzr. Ya'ni bu yerda aytilyapti. Mana shu qirilib ketishda yo'q bo'lib ketgan hayvonlar asosan 15 metrli, ya'ni 15 fut bo'lgan mana shu hayvon va katta timsohlar bo'lgan ekan. Mana shu hayvon nomlarini topib olamiz matndan. Mana bu yerda ham undan oldingi savolga ishora qiladigan so'zlar berilgan ekan, ya'ni the changes the researchers said occurred within 30,000 years geological blink of an eye.
Bu yerda o'sha dinozavrlar mana shu qirilish davomida yashab qolganligi aytilmoqda va bu o'zgarish 30 ming yilda sodir bo'lgan. Bu geologik jihatdan hisoblaganda ko'zni blink of an eye, ya'ni ko'z ochib yumguncha bo'lgan davr deyilyapti. Ya'ni bu geologik jihatdan olib qaraganda ko'zni ochib yumguncha bo'lgan vaqt ekan. Mana shu savolimizni javobi, 4-savolni javobi true ekanligini xuddi shu gapdan ham bilib olsak bo'lar ekan. Mana bu yerda keyingi savoldagi kalit so'zlar kelmoqda. Shundan boshlab diqqat bilan o'qiymiz. Among the creatures that disappeared in the extinction were the dominant predators at the time. 15-foot long raucians with great knife-like teeth and phytosaurs that resembled large crocodiles. Demak, mana shu paytda halok bo'lgan asosiy yirtqich hayvonlardan biri 15 fut keladigan raucian hayvoni ekan. Bundan tashqari fitosor degan hayvon ham halok bo'lgan ekan. Bu hayvon timsohga o'xshar ekan. Ya'ni halok bo'lgan, yo'q bo'lib ketgan hayvon timsoh emas, mana bu hayvon ekan. Uzr so'rayman agar noto'g'ri talaffuz qilgan bo'lsam, chunki anchagina murakkab so'zlar ekan. Demak, javobimiz false bo'ladi, chunki timsoh emas, timsohga o'xshaydigan boshqa hayvon aytilyapti. 6-savolga o'tamiz. Tyrannosaurus rex was larger in body size than other carnivorous dinosaurs. Tyrannosaur rex degan hayvon tana jihatdan o'txo'r dinozavrlardan kattaroq bo'lgan deyilyapti. Ko'pincha solishtirilganda javob not given bo'ladi, lekin har doim ham emas, lekin men o'zimi tajribamdan kelib chiqib aytishim mumkinki, qachonki IELTS'da solishtiriladigan savollar kelganda 70%, 80% holatlarda javob not given chiqqan, lekin bu 100% holatda emas, ba'zi-ba'zida javobimiz false yoki true ham chiqib qolishi mumkin, lekin aksariyat reading savollarda solishtirilgan savollarning javobi not given chiqadi. Demak, mana shu hayvonni matndan topib olamiz va larger so'zni ham kalit so'z bo'lganligi uchun belgilab qo'yamiz. Mana bu yerda to'xtagan edik, shu yerdan boshlab tezlik bilan o'qiymiz, toki kalit so'zni topib olmagunimizcha. Mana bu yerda Tyrannosaurus rex, ya'ni bizdagi kalit so'zni topib oldik. Demak, mana shu yerdan boshlab diqqat bilan o'qiymiz. Larger feet can carry bigger bodies. The scientist infers that dinosaurs doubled in weight, eventually evolving into fearsome velociraptors. Tyrannosaurus rex and other large carnivorous dinosaurs. Ya'ni bu yerda katta oyoqlar katta tanani ko'tarib yura olardi deyilyapti va ularga misol qilib mana shu ikkita hayvonlar keltirilyapti. Ya'ni Tyrannosaurus rex va boshqa o'txo'r dinozavrlar keltirilyapti, lekin ulardan aynan qaysi biri kattaroq bo'lgan bu aytilmagan, solishtirilmagan. Shuning uchun ham bu savolning javobi not given bo'ladi. Keyingi savolni o'qiymiz. Large dinosaurs died out, but small ones evolved and competed with birds and mammals. Katta hayvonlar, katta dinozavrlar halok bo'ldi, lekin kichkina dinozavrlar yashab qoldi, rivojlanishda davom etdi va qushlar va boshqa suv tezmizuvchi hayvonlar bilan kurashdi deyilyapti. Demak, katta hayvonlar yo'q bo'lib, kichik hayvonlar aynan qushlar bilan raqobatlashib qolganmi? Shuni topishimiz kerak bo'ladi.
Mana bu yerda kichkina hayvonlar mana shunday halokatli holatlarda anchagina yaxshi yashay oladi, chunki buni sababi ular ozgina miqdordagi oziq-ovqat bilan ham yashab qola oladi. Bundan tashqari mana shu olim kichkina dinozavrlar yashab qolganligiga ishonganligini aytayapti va biz ularni shunchaki qushlar deb ataymiz deyilyapti. Lekin bu yerda kichkina hayvonlar, kichkina dinozavrlar qushlar bilan raqobat qilganmi yoki yo'qmi, bu haqida hech qanday ma'lumot berilmayapti. Shuning uchun ham savolimizning javobi not given bo'ladi. Shuning bilan bugungi darsimiz tugadi. Xayr, sog' bo'ling.